Shahzoda chaqiryapti. Shahzoda chaqiryapti. Sherali bo'ldimi, Sherali Kurtosh. Nazmi siz kelmaysan, bola qiladi, kiradi, onadan chiqib ketadi. Botir aka, suvni beringda, Botir aka. Tez. Sardorki. Gaz yetdimi keyin yetib? Shunday заправка shunday mil bo'ldi. Undan keyin ham shunday. Заправка bordim, go'zal borib, yana bir круг aynaldimda, yana ketib qoldim заправка bor. Talab qilyapti og'aylar Jizzaxda. Sanjar akamiz boyamiz, chiqdi Sanjar tarafdan. Qani Sardor ey? Ey Sardor! Xatoy. Xatoy qo'ya. Kimda? Ana bola. Jahon jig'itdi-ku. Ey Sherali. Jahon jig'it qilmachilar. Mahalla bolalardan to'rtinchi tobaqa ikkita. Jahon jig'it berdingmi? O'qiyman mana. Sheralidan Jahon bolalardan va mahalliy bolalardan Gol Sherali. Abbos aka. Doim to'rtinchi zot og'aylar yarim million, 0,5 million fazla. Marhamat. Hakamlarimizni qaysi birlari bo'sh? O'tdik. Dalil nima dedi? Fazlijon, marhamat. Qara. Dalil nima dedi? Qayerda? Qayerda? Nima degani? Mana показать. Shuncha chaqirdim, kelmadi. Aytilmaysanmi? To'g'ri falon harakat qilgan ikkinchi fazli bilan kurashyapti. Bir bosqichdan keyin jazo. Kechagi chiqqanim endi kurashda halol dedi. Lekin musobaqa halol emas. Stalin. Hatto Ana og'aylar, hammaga tadbirkani bo'ladi. Chunki bu tadbir 93 ukalarimizga rahmat. Ana bosh tovug'i 200 dollar bo'lyapti. Bu agar bunday bo'lsa og'aylar, badal ho'kiz degan gap. Rahmat. Alo. Eshonbod to'ydan keldim, kurash birinchi tovuq, ikkinchi tovuqlar qo'ydilar, buni tomosha qilib boraman. Bitta ko'rayapman. Sherali polvon, Sharof polvon, Abdumalik polvonni pari kelsin. Yo'q, bu yoqqa Sardor qarab Yusuf kelavering. Sanjar kelgan Jizzax. Sardor, hammaga, ey Sardor! Seni qo'limni ko'targan nima qilaman men? Davraga kirib kel. Bari ishga qolasan, kelishadi mashinaga borib. Abdumalik polvonni pari kel. 0,5 millionga. Kel. Yo talablari qo'lirg'on. Kesin. Abdumalik polvonga qo'lirg'on polvonimiz kel. Og'aylar, bu e'tiroz bo'lib turibdi. Bunga hali qo'lirg'on yo'q. Kel qo'lir. 0,5 million. Sardorga chiqdi, bitta Abdumalik qoldi og'aylar, 0,5 million. Agar hech kim chiqmasa, duo tortishdi og'aylar, 0,5 millionni sunigacha beramiz. Kurashchilarga mo tirka modda bo'lib qo'ying. Ey Sharof polvon, Sherali polvon. Ey og'aylar, shularga qo'shish kerak-da. O'yinni ko'rsatyapti, qaranglar ba'zida. Ana. Og'aylar, polvonlarniki 700. Fazli Kanurdiga 200 olib bor. Fazli Kanurdiga 200 olib bor, ber. 200 ming so'mda dollar emas. Sanjarki, endi hammani aniq. U polvonlarga polvon kelguncha olishga jaraveramiz. Davraning ikkinchi tovoni ko'targan og'aylar Famid Yulindan Hashim Komandurdurli Sardor polvon. Jizzaxdan Sanjar polvon da'vogar 100 dollar. Yana pulga chaqqanimiz komandir 1 million 200 pulni ajratasini konvertga. Hakami Asqar polvon. Ko'p dam oldi. Haqqani qora. Ikoyim otamni bolasi yo'q. Tushundingmi? Marhamat. Qo'y bir chekka porota qoldi. Qo'yimda olib qol. Bachalar ey. Oldi bilan sen sudga qarayapman. Fazli qara, Fazli. 200 soldingmi? 700 bo'ldi Nuroniy polvonlarda. Sharof polvonga ham rahmat, og'aynilar, Sherali polvonga ham rahmat. Bularni hozir yarmidan ko'pi o'tga o'tgan. Abdulla polvon keling. Davrani 6-tovog'i da'vogar bo'lgan og'aynilar, chempionimiz yakka qayrag'ashdan Abdulla polvon, raqibi Sirdaryodan Anvar polvon. Hakamlarimizning qaysi birlari bo'sh? O'tirib turinglar. Abdurazzoq kurashtiradi, o'tirib turinglar. Bitta davra yechilsin. Ana Sardor polvon, Sanjar polvon. 1 million 200. Asqar qo'limda. Rahmat ukajon. Top toza ko'rasan. 20 minutlar vaqt Asqar sekindan beriga qara. Yiqitolmadimi jazo. Mirqosim bilan Rustam polvonni og'aynilar, Muhriddinniki. Yarim soat. U yoshlar olishyapti og'aynilar. Mirqosim polvonga ham rahmat, shunday xayrani shunaqa to'plab beryapti. Yoshini ham katta xizmat qilaylik. Ya noto'g'rimi xaloyiq? 32 ga kirdi shu yigit ham. Vitranlar mı? Sherali polvon mana Sharof polvon vaqtida zo'r olishda og'aynilar, qarangizlar. Shuning uchun ikkalardan yana qo'shildik. Oppa! Baraka. Ichi qilish. Qilichlarni yo'q qilaman dedim, karsamani o'ynab ketdim. Buraya bora hadi bu. Şuraya. Ham bilmaydi. Kimda? Tavba. Jilgadanmi? Yo'rg'ujidami? Sharof polvon bilan Sherali polvon to'xta. Qo'yib yuborish kerak. Yelaga kel. Hozir yelaga kel. Og'aynilar ikki nuroni polvonga bitta guldurak qarsa. 700 ming. Borsa. Ikkovini ikki qo'lda qo'yadi. Ikkovini jazo paza yo'q. Biz ikkovini kirishib, qulog'ini shivirlab ketsak, o'pkam o'zimga keldi. Olish. Birinchi qo'li ketdi. Birinchi qo'li ketdi. Fazli qarab turibdi vinimatilni. Shungacha yiqitsang yiqitdim. Umar. Oppani Johnson. Oppa! Ana zo'ri. Rahmat ey. Ana shularni kim o'yin ko'rsatdi? Bu bola qancha qildi lekin. Yana bir qo'l qoldi. Yildan girja bo'ldi bu. Gol gol gol. Gol. 700 ming. Sharof polvon og'aynilar mahalliy polvonlardan, Sherali polvon ko'ktash mehmonlarimizdan, Abdurazzoqqa, Fazliga, Sharof polvonga og'aynilar tasanno. Hozirgacha olishib yuribdi. Endi himoya qilgan vaqtida ana qo'shsho. Ana qo'shadi. Ana qo'shadi. Abbos akalarimizga ham og'aynilar estafeta bayrog'ini olganlarga yana zor. Biri oyog'idan ishlay yordam qiladi o'tiribdi-da bular. Mana yerga kel, mana yerga, mana yerga, mana yerga bo'sh. Fazlisini orqalardan quvib yuraman. Kurash. Bitta sulqullo. Qani qaysi sulqullosan? Sardor polvon kurashasan. Oyoq berdi. Dash besh. Adingizlar, adingizlar yordam bo'ladi. Oyoqdan bo'lmasa ham. Ha. Sulqullo. Fazliddin qarab turibdi. Yakki ko'y. Yeqa men oldimga kel. Men oldimga bir kel. Kel, o seni bir pakizing 21 qulda jig'itmadik, 22 qulda nima qilasan? Yerdan kel. To'ngi ketgan Sharof polvon Rashidovdan chiqqandir. Sarpaktayin otlarni Sherali polvon boqqandir. Bir pasgina kuyladim polvonlarim orini il tanisa bo'ldi-da Fazli polvon nomini. Ey, Bonus bor. 400 Sarob polvonga, 400 Sherali polvonga halol quchoqlash. Buxgalteriyadan 92 vaylilardan ol. Rahmat. Bo'ldi. Habibulla polvon keling. Mehmon Anvar kel. Rahmat Fazli polvonga ham. 93 ukalarimizni dedim. Qani? 94 ukalarimizga ham tovoq bor. Qani Abdurazzoq? Ana o'g'illar, boya chempionimizga 6-tovoq qo'yamiz deb bizlar nafs qiluvdik. 0,5 millionni ko'targan erkak qarashdan hamma polvon. Mehmonlarimizni og'aylar hammalari ko'rib turibsizlar. Anvar polvon kurashtiradi, Abdurazzoq polvon. Hamma tushunchani berasiz va olishtirasiz.